Assalomu alaykum. Bu Malina obunachilari. Mana biz dorixonaga keldik. Marg'ilonda Sovet degan Eshanguzar ko'cha. Eshanguzar mahallasi nima deysiz? Eshanguzar mahallasi. Eshanguzar mahallasi Sovet ko'chasimi? Fuqarolar yig'ini. Sovet soliq yig'iniga keldik. Mana biz asosan oziqalarni shu do'kondan olamiz. Bu yerda Yara mahsulotlari. Yarim asosan bu yerda yarim mahsulotlari mana kriz, sop, Shilgon. Hammasi shotlari ko'p. Biz asosan shu yerda olamiz. Yaxshi ozuqalar bor bu yerda. Real Him asosan chetda dorilari haqiqatdan yaxshi ishlaydi. Yara mahsulotlari dilleri. Yarim mahsulot dilleri bular, akalar. Bemalol kamchiliklar bo'lsa deyaverasizlar. Ha, Xudo xohlasa. Buni Bir da ko'rsatib, beraveramiz. Bir ko'rsatib o'taman dorilarni ham, bas ko'rasizlar, maylimi? O'tyapman sizlarga. Mana Alloh obunachilariga ko'rsatsin. mana. Mana kriz ishlatamiz, kriz ham yaxshi dori. Leonard ishlatamiz, Leonard. Kemir. Ko'p hatto dorilar shu yerda olib kelib. Teplitsa uchun uzun Pitsa. jamiki Bizning obunachilarimiz ko'pi Teplitsa. teplitsa. Ko'pinay, ko'pinaychilar ko'p bizdagilar. Mana ko'rsatib o'tyapmiz sizlar uchun. Hamma imkon boricha. Kungeta firma dorilari ham bor bu yerda. Asosan nimalarga-da? Yara. Firmasini dorilar ishlatiladi. Kelsalar xursand bo'lamiz. Ko'p mana ishlar. Bitta ko'p mana ko'rgan bo'lsangiz mana hammasi kichkina qopchalar ham mana. 5 Hammasi kilo kalsiy yara. bo'ldi. Mana. Ya Mana fosfat. yoqqan bo'lsa video albatta like bosib, gumlat qo'yishni so'raymiz. Bu yerda aka akaxon bir beslar nomeringizni aytib ketsangiz, obunachilarimiz sizga telefon qilishadi. 90lik 90lik 408 408 25 46. 25 46. Shu nomerga telefon qilsangiz, Xudo xohlasa Ishlarni bitadi. ishlar bitadi shu yerda. Ko'p oziqalar shu yerda ko'p. Mana yerda bor. Ozuqalar ham yo'lida. Ham arzon. Yema deyildi. Bunaqa narxlarimiz baland emas. Sog' bo'linglar, video manfaatli bo'lgan bo'lsa, albatta like bosib qo'yinglar so'rayman. Bosib qo'yishni so'raymiz albatta. 52 34. 1 kilo xolos aka. Ha, 1 kilo. 1 kilo xolos. Like bosib qo'yinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Hamma yoq sizlar uchun.